Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Bugungi darsimiz 7-modul fandagi yangiliklar fanni o'qishning dolzarb masalalari bo'yicha mavzumiz fanning ilmiy nazariy asoslari bo'yicha dolzarb muammolar deb nomlanadi. Ushbu mavzu doirasida biz quyidagilarga to'xtalib o'tamiz. Jumladan, davlat tili o'zbek tilini o'qitishda e'tibor, ya'ni davlat siyosatining asosiy yo'nalishlaridan biri sifatida ko'rib chiqilishiga e'tibor qaratamiz. Jumladan, sizga ma'lumki, keyingi yillarda prezidentimizning qator farmonlari, qarorlari qabul qilindiki, o'zbek tilining bugungi kundagi davlat miqyosidagi nufuzi, mavqeini oshirish bo'yicha qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, 2019-yil 21-oktyabrda o'zbek tilining davlat tili sifatidagi nufuzi va mavqeini tubdan oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 58-50 sonli prezident farmoni qabul qilindi. Uning asosida esa 2019-yil 12-dekabrda Davlatni rivojlantirish departamenti to'g'risidagi nizom ishlab chiqildi va tasdiqlandi. Bu Vazirlar Mahkamasining 984 sonli qarori bilan qabul qilindi. Ushbu qabul qilingan farmon va qarorlar albatta hayotda o'z ijrosini amalga oshirdi va bu jarayonda biz kuzatishimiz mumkinki, barcha sohalar kesimida, shu jumladan ta'lim sohasida ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Ya'ni o'quv soatlaridagi soatlarning ko'payishi, maktab darsliklarining yangilanishi, o'quv dasturlarining yangilanib borishi, o'qituvchilarning metodik tayyorgarligi va darslarda aynan fanni o'qitayotganda o'zbek tilini chuqur o'rgatish, uning fonetikasi, leksikasi, grammatikasini o'qitishda albatta leksik matnlardan foydalangan holda o'quvchilarning erkin fikrlashga bo'lgan ehtiyojini oshirib borish nazarda tutildi. Shuningdek, 2020-yil 20-oktyabrda mamlakatimizda o'zbek tilini yanada rivojlantirish va til siyosatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezidentning navbatdagi 60-84 sonli qarori qabul qilindi. Ushbu qarorga ko'ra konsepsiya ham qabul qilindi. Kim konsepsiyada milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari tamoyili asosida quyidagi ishlar amalga oshirilishi belgilandi. Jumladan, mamlakatimizda ijtimoiy siyosiy hayotimizning barcha sohalarida davlat tili imkoniyatlaridan to'liq va to'g'ri foydalanishga erishish nazarda tutildi. Bu bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarni keyingi slaydlarda ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Ta'lim tashkilotlarida davlat tilini o'qitishning tizimini yanada takomillashtirish, uning ilm fan tili sifatidagi nufuzini oshirish, shuningdek davlat tilining sofligini saqlash, uni boyitib borish va aholining nutqiy madaniyatini oshirib borish masalasi, davlat tilining zamonaviy axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalari bilan faol integratsiyalashuvini ta'minlash, davlat tilining xalqaro miqyosdagi o'rni va nufuzini oshirish borasida xorijiy hamkorlik aloqalarini rivojlantirish masalasi, mamlakatimizda istiqomat qilayotgan barcha millat va elatlarning milliy tillarini hamda davlat tilini rivojlantirish maqsadi keng va teng imkoniyatlar yaratish hamda ularga davlat tilini o'rganish uchun qulay shart-sharoitlar yaratish nazarda tutildi. Jumladan, ko'rib turganimizdek, o'zbek tili darslari, ya'ni o'quv soatlari ko'paytirildi. Quyida, demak, biz buni qayd etib o'tganmiz. O'zbek tilini o'qitish tizimini tubdan takomillashtirish, o'zbek tili bo'yicha mashg'ulotlar va dars soatlarini ko'paytirish maqsadida 2030-yilga qadar umumta'lim maktablarida o'zbek tili fanini o'qitish o'quv soatlari, demak, 110 soatgacha yetkazish nazarda tutilmoqda. Shuningdek, oliy ta'lim muassasalarida o'zbek tili kafedralarining sonini orttirish, 2025-yilga qadar 120 taga yetkazish nazarda tutilyapti va 2030-yilgacha esa 144 tagacha 100 shuningdek 2030-yilgacha esa 140 tagacha yetkazish belgilandi. Oliy ta'lim muassasalarida o'zbek tilining sohalarda qo'llanilishi fani, kasbiy nutq madaniyati fani, kompyuter lingvistikasi, amaliy filologiya kabi fanlarni o'qitish tizimini yo'lga qo'yish rejalashtirildi va bugungi kunda oliy ta'lim muassasalarida aynan shu fanlar o'qitilmoqda, o'quv dasturlari ishlab chiqilib, o'quv majmualari, qo'llanmalari ishlab chiqilmoqda. Xorijiy oliy ta'lim muassasalarida o'zbek tili markazlari faoliyatini yo'lga qo'yish maqsadida 2030-yilgacha qadar xorijiy oliy ta'lim muassasalarida o'zbek tilini o'rgatuvchi markazlar sonini ko'paytirish va amaldagi 17-tadan 60-tagacha bo'lgan o'quv markazlarini oshirish belgilandi.
Fan ve ta'limdagi hamkorligini kuchaytirish orqali esa chet ellik yoshlarning o'zbek tiliga bo'lgan qiziqishini oshirishga e'tibor qaratilishi lozim deb topildi. Shuningdek, boshqa millat vakillariga davlat tilini o'rgatuvchi o'quv metodik qo'llanmalar, ko'rgazmali materiallar yaratish, davlat tilini esa barcha fan tarmoqlariga oid ilmiy tadqiqotlarda ilmiy fan tili sifatida nufuzini oshirish kabi masalalarga e'tibor qaratildi. O'zbek tili fanining ilmiy nazariy asoslari va o'qituvchining dolzarb muammolari quyidagilarni biz qayd etishimiz mumkin. Jumladan, motivatsion xarakterdagi holatlar, ya'ni bunda o'zbek tiliga bo'lgan qiziqish, aholining, shuningdek, o'quvchi talabalarning, yoshlarning bu tilni o'rganishga bo'lgan ehtiyojini, qiziqishlarini oshirish uchun qator demak motivatsion xarakterdagi faoliyat turlarini yo'lga qo'yish belgilangan edi. Va o'quvchida amaliy xarakterdagi nutqiy ko'nikmalarni rivojlantirish, jumladan tinglab tushunish, o'qib tushunish, gapirish, yozish kabi ko'nikmalarni shakllantirishga e'tibor qaratilishi lozim edi va bunday muammolar hozirga qadar demak uchrab kelmoqda. Metodik xarakterdagi muammolar ko'zga tashlanadi, jumladan bu muammolarni qayd etganimizda o'qituvchilarning demak darsdagi tayyorgarligi, o'qituvchilarning o'quvchilar bilan bo'lgan munosabati, o'zbek tilida sof tilda gapirishi va fanning mavzularini o'qitayotganda ham ma'lum muhim bo'lgan mavzularni muvofiq keladigan metodik xarakterdagi muammolarni yoritishda esa albatta metodik xarakterdagi muammolarni qayd etar metodik xarakterdagi muammolarni qayd etar ekanmiz. Bunda umumta'lim maktablarida, keyingi bosqich ta'lim muassasalarida pedagog xodimlarining ushbu fanni o'zbek tilini o'qitishdagi uchrayotgan, demak, kamchiliklar hamda ularning metodik ta'minotidagi kamchiliklar ko'zga tashlanadi. Darslarni to'g'ri chiroyli tashkil etishda, mavzuga muvofiq keladigan metod usullarini tanlash va o'quvchilarni qiziqtirishni inobatga olishi lozim bo'ladi. Albatta, bunday kamchiliklar oz emas. Har bir maktabda albatta ozmi ko'pmi boshqa fanlar kesimida ham bu kamchilik ko'zga tashlanadi. Shuningdek, kadrlar bilan bog'liq muammolarni ham qayd etishimiz mumkinki, o'zbek tilidan dars berayotgan bugün kundagi o'qituvchilarni tahlil qilganda aksariyatining da mutaxassisliklari qo'lga olgan diplomlari, ya'ni oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olib olgan mutaxassislik diplomlarida asosan o'zbek tilini o'qitish metodikasi bilan bog'liq bo'lgan o'quv soatlarining kamligi ko'zga tashlanadi va albatta bunda yo filolog yo rus filologiyasini yakunlagan, tojik filologiyasini boshqa nomutaxassisliklarini olgan o'qituvchilar ushbu fandan dars berib kelayotganini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun keyingi yillarda aynan o'zga tilli guruhlarga o'zbek tilini o'qitish kabi mutaxassisligi, ixtisoslik yo'nalishi belgilandi va bugungi kunda demak mana shu ixtisoslik bo'yicha talabalar o'qib, bilimlarini oshirib bormoqdalar. O'ylaymizki, kelajakda bu muammo ham bartaraf etiladi. Mazmun mudarija bilan bog'liq muammolar, ya'ni bunda o'quv dasturi, darsliklar tarkibidagi muammolar ko'zga tashlanadi. Jumladan o'quv darsliklaridagi kiritilayotgan mavzular va mavzularning o'quvchiga yetkazilishi borasidagi masalalarda o'quvchining qiziqishlari, ehtiyojlari yetarli darajada inobatga olinmaganligi ko'zga tashlandi. Shuningdek, amaliy topshiriqlar bilan ishlash bilan bog'liq bo'lgan mashqlar, topshiriqlar soni miqdori kamligi, darsliklarning dizayni, darsliklardagi turli illustrativ rasmlarning kiritilishi o'quvchining diqqatini tortishi inobatga olinishi lozim. Keyingi darsliklarda yaratilayotgan yangi avlod darsliklaridan aynan mana shu masalalarni, ya'ni mazmunda mundarija bilan bog'liq bo'lgan muammolar bartaraf etilishga qaratilgan ilk qadamlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosidagi muammolar bugungi kunga qadar o'z yechimini topmayotganligi sababli ayrim nomuvofiqliklar, harflarning, tovushlarning yozilishi va talaffuzidagi
muammolarda albatta o'zbek tilini o'qitishda o'qituvchilar bunga duch keladilar va bunda imlo bilan bog'liq muammolar ham o'z-o'zidan kuzatiladi. Shuning uchun bu masala bo'yicha ham albatta obdan o'ylab ko'rib ishlarni amalga oshirishi belgilanmoqda va bundan tashqari professional ta'lim tizimida ham o'zgarishlar qilish kutilmoqda. Aziz hamkasbim, sizga quyidagi savollar bilan men murojaat qilmoqchiman. Jumladan, siz necha tilda erkin gaplasha olasiz? Siz o'z ona tilingizdan tashqari boshqa tillarda ham hikoya o'qish, masala ishlash, hayotiy muammoli vaziyatlarni og'zaki va yozma ravishda hal qila olasizmi? Ommaviy axborot vositalari, telefon, kompyuter, ijtimoiy tarmoqlardagi turli axborotlarni qabul qilishda qaysi tilda qabul qilish siz uchun qulay? Nima uchun deb o'ylaysiz? Bir necha tilni bilish savodxonlikka qanday ta'siri bor deb o'ylaysiz? Bunda yozuvning ahamiyati bormi? Mana shu kabi savollarga o'zingiz javob berib ko'rishga harakat qilib ko'ring. Chunki aynan mana shu savollarning zamirida o'zga tilli o'quvchilarning bizning tilimiz ular uchun xorijiy til deb hisoblanadi. Ya'ni davlat tili, o'zbek tilini o'rganish ular uchun albatta ma'lum qiyinchilik yoki qulaylikni yaratishi mumkin bo'ladi. Jumladan o'zingiz ham o'zbek millatiga mansub bo'lib o'zga tilni o'rganayotganingizda albatta qaysi til siz uchun qulay ekanligiga to'xtalib o'tasiz va e'tiborga olasiz. Shu nuqtai nazardan bugungi kunda bilingvizmga bo'layotgan yondashuv, bugungi kunda ikki til, undan ortiq til egalarining qaysi tilda ko'proq fikrni ifodalashi yoki faoliyat yuritishiga e'tibor qaratishimiz lozim bo'ladi. Keling tarixga nazar tashlasak. 19-asrning oxiri va 20-asrning boshlarida ikki tillilik shaxsning intellektual va ma'naviy rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi degan fikr ustun edi. Ayrim olimlar ushbu fikrni imkon qadar dalillashga uringanlar. Jumladan, Buyuk Britaniyadagi Kembridj universiteti professori Simon Somerville Lowry maktabdagi til va lingvistik uslublar haqidagi ma'ruza matnlarida quyidagilarni qayd etib o'tadi. Ushbu o'rinda men rus tilida berilgan fikrlarni aynan keltirishga harakat qilaman. Если бы ребёнок мог одинаково хорошо жить на двух языках одновременно, тем было бы хуже. Тем самым его интеллектуальный и духовный рост не удвоился бы, а уменьшился вдвое. В таких обстоятельствах единство ума и характера само по себе было бы очень затруднительно. Ya'ni o'zbek tilida ushbu fikrni qayd etadigan bo'lsak, agar bola ikki tilda bir vaqtda o'zida fikr ifodalaydigan bo'lsa, ikki tilni egallagan bo'lsa, bir vaqtda o'zida uning intellektual va ma'naviy o'sishiga albatta bu ta'sir qiladi. Bu ta'sir esa o'z-o'zidan uning ijobiy tarafga emas, salbiy tarafga qarab ketishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun imkon qadar biz demak bolani rivojlantirishimiz uchun bir tilda ta'lim berishimiz kerak degan fikrni keltirmoqchi bo'ladilar. Bunga qarshi ravishda esa boshqa olimlar quyidagi fikrlarni keltirib o'tganlar. Jumladan psixolog Ellen Bialystok tadqiqotiga ko'ra bir tilda gaplashadigan bolalarning lug'at boyligi ikki tilda gaplashadiganlarga qaraganda yaxshiroq ekanligini qayd etadilar. Va tilga oid topshiriqlarni ham bir tilli bolalar yaxshiroq bajarishini qayd etadilar. Shuningdek, bir necha yildan so'ng ushbu olimi quyidagi tadqiqotni davom ettirganda, ikki tilni o'zlashtirish jarayonida bolalarda bir tilli tengdoshlariga nisbatan kechikishlar kuzatilsa-da, yillar o'tishi bilan bu kechikish oldinlab ketishini qayd etib o'tadilar. Demak, bu tajriba sinovlardan kelib chiqqan holda aytish mumkinki, boshida bir ikki tilni o'rganish, uning asoslarini, nazariy asoslarini o'rganish bolaga qiyinchilik tug'dirsa-da, lekin keyinchalik bu bilimlar unga asqotib, uning yanada rivojlanishiga zamin vazifasini o'tar ekan. Tadqiqotchi Ekaterina Protasova ko'plab tadqiqotlarga tayangan holda quyidagi fikrlarni qayd etadi. Jumladan, bolaligidan bilingvist bo'lib shakllangan kishilarda maxsus aqliy faoliyatga moyillik, o'zgaruvchan vaziyatlarda tezkor qaror qabul qilish, tafakkur shakllanishi ertaroq va yaxshiroq yuz berishini qayd etib o'tadilar. Demak, ko'rib turganingizdek, mana bu kabi tadqiqotlarning
natijadorligi bugun kunda o'z nimasini, hosilasini bera boshladi. Aynan bugun kunda ko'p tillarni o'rganishga bo'lgan ehtiyoj ortib bormoqda. Shu jumladan o'zga tilli guruhlarda nomilliy guruhi o'quvchilariga ham o'zbek tilini o'qitish qanchalik muhim ekanligini nazariy asoslarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bilingvizm nima degani? Ya'ni bilingvizm bu lotincha so'z bo'lib, B2 lingva til, ya'ni ikki tillilik ma'nosini bildiradi. Ya'ni ikki tillilik zullisonaynlik, ikki tilda bemalol muloqot qilish, ikki til sohibi bo'lish kerak demakdir. Tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, o'zimizning ajdodlarimiz, Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur, keyinchalik ijod qilgan boshqa adiblarimiz aksariyati ikki tilda zullisonayn shoir sifatida ijod qilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bir til ikkinchi tilni kamsitmagan holatda ikki tilda ham ya'ni fan doirasida ijod qilib o'zining ilmiy risolalarini yaratish imkoni keng bo'lgan. Demak, qomusiy olimlarimiz qanchalik ko'p tilni bilgan bo'lsa, shunchalik ularning intellektual salohiyati, ma'naviy ruhiy kamoloti yanada ortib borgan. Bilingvizmning quyidagi turlari mavjud, ya'ni bu sun'iy bilingvizm inson hayotining ma'lum bosqichida kelib, ikkinchi til qo'shiladi va xuddi ona tilidek o'zlashtiriladi. Jumladan biz dars beradigan o'zbek tili fani asosida nomilliy guruh o'quvchilari, rus zabon, tojik zabon o'quvchilari hayot davomida o'zbek tilining nazariy asoslarini o'rganadilar, unda bemalol gaplashishni, fikr ifodalashni o'rganib boradilar. Albatta, bu jarayon sun'iy ham amalga oshiriladi. Tabiiy bilingvistik yondashuv bor. Bunda tabiiy bilingvist kishilar oilada ikki tilda o'zlashtirib, ikki tilni o'zlashtirib ulg'aygan bo'ladilar. Ya'ni oilada yo ota yo ona boshqa til egalari bo'ladilar va turmush jarayonida ota-ona ikki tilda ham bolaga murojaat qilish orqali ikki tilni ham yoshligidan singdirib boradilar. Xuddi mana o'zimizning viloyatimizda o'zbek rus tili yoki o'zbek tojik tilida ko'proq muloqot qilish orqali farzandlarimiz ikki tilda, demak, bemalol gaplashishni o'rganadilar. Bugungi kunda quyidagi tushunchalar ko'p qo'llanilmoqda. Monolingvizm, multilingvizm, bisavodxonlik, multisavodxonlik kabi tushunchalar ham ilmiy atama sifatida ilmiy maydonda ko'proq qo'llanilmoqda. Aynan mana shunday multisavodxonlik, besavodxonlik kabi o'quvchilarning ko'nikmalarini rivojlantirish dolzarbligini kasb etmoqda. Ikkita tilni inson qay darajada o'zlashtirishiga ko'ra bilingvizmni biz quyidagi turlarga bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni koordinativ yoki muvozanatlashgan bilingvizm deganda ikki tilda ham so'zlashuvchi shaxs har bir tilni kamsitmagan holatda keng, ravon, chiroyli o'z fikr mulohazalarini ifodalay olishi, ham yozma ravishda ham og'zaki ravishda ilmiy tilda ham adabiy til normalariga rioya qilgan holda o'z fikrini ifodalay oladi. Bunda ikki tildan qorishtirgan holatda nutqida foydalanmaydi. Shuning uchun ham koordinativ yoki muvozanatlashgan bilingvizm deb atasak bo'ladi bunda. Subkoordinativ yoki muvozanatlashmagan bilingvizmda esa til egalari ikki tildan birini, ya'ni ko'proq nutqida foydalanganligi uchun uni ustuvor deb hisoblaydi yo rus tilini ustun deb hisoblab, kundalik hayotda rus tilida ko'proq so'zlash, yozayotgan matnlarda ham ruscha o'z fikrlarini ifodalashi unga qulaylik tug'diradi. Ikkinchi til esa u uning uchun tushunarli til bo'lsa-da, u tilni bilsa-da, undan kamroq amalda foydalanadi. Shu nuqtai nazardan bunday bilingvistlarni biz koordinativ bilingvizm yoki muvozanatlashmagan bilingvizm egalari deb ataymiz. Retseptiv bilingvizmda demak, bunda ham ikki tilni bilgan shaxslar ikki tildan birida doimiy so'zlashadi, lekin ikkinchi tildan foydalanishga qandaydir jur'ati yetmay qo'rqib turadi. Chunki unda xato qilib qo'yishga, yo xato fikr aytib qo'yishga, so'zni noto'g'ri talaffuz qilib qo'yishiga, yoki o'sha so'zning lug'aviy ma'nosini anglamaganligi uchun uni nutqida ifodalashga qo'rqqanligi uchun ikkinchi tilda faqat tushunishni afzal biladi, uni eshitishni afzal biladi.
qiladi, nutqida esa foydalanmaydi. Shu nuqtai nazardan asosiy bilgan tilida u o'z fikr mulohazalarini ifodalaydi. Aralash bilingvizm esa kundalik hayotda bunday bilingvizm egalarini ko'p uchratamiz. Ya'ni ikki tilda ham qorishiq holatda fikrini agarda to'liq ifodala olmayotgan bo'lsa, ikki tildan biri bir-birini to'ldirgan holatda til egasi o'z fikr munosabatlarini ifodalay boshlaydi. Ma'lum masalada o'zining munosabatini bildirayotganda yo tojikcha, yo ruscha, yo o'zbekcha aralash holatda nutqiy birliklardan foydalanadi. Demak, bunday bilingvizm egalari aralash tarzda tildan foydalanishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Multilingvizm, ya'ni ko'p tillilik bugungi kunda ijtimoiy hayotning hodisa sifatida paydo bo'lishining sabablarini quyidagicha qayd etishimiz mumkin bo'ladi. Multilingvizm ko'p tillilikning ijtimoiy madaniy hodisa sifatida bugungi kunda paydo bo'lishining quyidagi sabablari mavjud. Jumladan, ko'p millatli jamiyatda tillarning rasmiy maqomi ortib bormoqda. Ya'ni xalqaro miqyosda, ya'ni sivilizatsiyasi, tamadduni qancha iqtisodiy, siyosiy, madaniy, boshqa sohalar kesimida rivojlanishi ustun bo'lgan mamlakatlarning tili ham boshqa mamlakatlarga o'z ta'sirini o'tkazgan holatda o'sha tilga bo'lgan ehtiyoj, o'sha tilni o'rganishga bo'lgan e'tibor ustunlik qila boshlaydi. O'shanday vaziyatda boshqa millat vakillari rivojlangan davlatning tilini o'rganishga harakat qiladilar. Ayni kunda bizda ham mana davlatimizda ingliz tili va boshqa koreys, xitoy, arab tili kabi tillarga bo'lgan qiziqishi ortib bormoqda va o'sha tillarni o'rganish uchun imkon qadar farzandlarini aynan shunday o'quv markazlariga berishga harakat qilmoqdalar. Globallashuv davrida madaniyatlararo integratsiya juda muhimdir. Ya'ni biz kuzatib turganimizdek, jamiyatimizda global o'sishlar, hamma sohalar kesimida global rivojlanishlar orqali barcha, demakki, qaysi mamlakatlarda qaysi soha ustunlik qilib rivojlanayotgan bo'lsa, o'sha rivojlanish orqali ikki davlatlar orasidagi madaniyatlarning o'zaro ta'siri orqali tillarning ham ta'sirini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Ana shunday integrallashuv yondashuvda tillarning o'sishi, tillarning foydalanish darajasi ortib boradi. Tillarning ijtimoiy nufuzi ortishi, shuningdek tillarning genetik jihatdan o'zaro yaqinligi ham juda ahamiyatlidir. Ya'ni qarindosh bo'lgan, bir oila, bir guruhga mansub bo'lgan tillarni o'rganish kishilar uchun qulaylik yaratadi. Chunki o'z ona tiliga yaqin bo'lgan tilni o'rganish albatta kishilarni o'sha tilni o'rganib olishga ko'proq, demak, yengillik uyg'otganligi uchun ushbu tillarni tezkor o'rganib boradilar. Qisqa muddat ichida akkulturatsiya jarayonining ta'siri darajasi hamda ijtimoiy harakatchanlik kabi sabablar ham albatta ushbu ko'p tillilikning yuzaga kelishiga, ko'p tilli jarayonning rivojlanishiga e'tibor qaratishimiz lozim bo'ladi. O'quvchilarda bilingval kompetensiyalarni rivojlantirish deganda biz quyidagilarga e'tibor qaratishimiz kerak. Jumladan, birinchidan, ikki tilda fan doirasida va kommunikativ muloqot doirasida samarali so'zlashish muhimdir. Va o'qituvchi bunda albatta avvalo o'zi o'sha tilni yaxshi egallagan bo'lishi lozim va dars jarayonida o'rgatayotgan tilini samarali qo'lga olishi lozim bo'ladi. İki til vositasi shaxs sifatida o'z-o'zini rivojlantirishi kerak bo'ladi. Ya'ni bolaning shaxs sifatida o'z-o'zini rivojlantirayotganda turli ko'rik tanlovlarda, turli demakki, bahs munozaralarda o'zining nuqtai nazarini ilgari surganda o'quvchi o'zining fikr munosabatlarini ikki tilda ham koordinatlashgan holatda, ya'ni har bir tilda muvozanatlashgan holda o'zini fikrini ifodalay olsa, albatta bu uning ikki tilda ham rivojlanishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Ona tili va chet tilda shaxslararo, guruhlararo va madaniyatlararo samarali muloqotni amalga oshirish ham juda ham muhimdir. Ya'ni o'z fanimizni o'qitayotganimizda yoki o'zining, demak, ona tilisi bo'lgan tojik yoki rus tilini yoki xorijiy tilni o'qitayotganda guruhlar o'rtasidagi, madaniyatlar o'rtasidagi muloqotni amalga oshirish juda muhimdir. Shuning uchun bugungi kunda darslarda o'qituvchilarning aynan mana shu metodik yondashuviga ko'proq diqqatni qaratish lozimdir.
Sizlarga quyidagi savol bilan murojaat qilmoqchiman. Nomilliy guruhi o'quvchilariga o'zbek tilida so'zlashish kommunikativ ko'nikmalarini rivojlantirish uchun qanday yondashishimiz lozim? Chunki bugungi kunda aynan davlat tilini o'zbek tilini o'qitish bilan bog'liq bo'lgan muammolarga duch kelyapmiz. Ayrim o'quvchilarning aynan shu tilni o'rganish uchun o'zga millat vakillarining tilini, negizlarini, tilning o'sha tilda gapirish ko'nikmalarini rivojlantirish uchun ulardagi qiziqish ehtiyojini ortirishimiz kerak. Qanday yondashsak biz shunday, demak, qanday yondashsak biz shunday natijaga erisha olamiz? Ushbu savolga javoban tariqasida bugungi kunda respublikamizda amalga oshirilayotgan ishlarni qayd etib o'tmoqchiman. Yuqorida 2020-30 yillar oralig'ida o'zbek tilini rivojlantirishning konsepsiyasi to'g'risida aytib o'tgandik va o'sha konsepsiyada qayd etilgan ba'zi bandlarning javobi sifatida quyidagilarni qayd etishimiz mumkin. Jumladan, Rossiya Federatsiyasida yakshanba maktablari kabi o'quv markazlari tashkil etilmoqdaki, jumladan Yekaterinburg shahrida ham xuddi shunday o'quv markazlari tashkil etilgan. Yakshanba kunlari tekinga o'quv kurslari tashkil etilib, o'sha yerdagi o'quv markazlariga o'troq aholi yoki o'sha mamlakatda yashayotgan yoki shaharda yashayotgan o'zimizning vatandoshlarimizning farzandlari bemalol kelib o'quv markazlarida o'zbek tilining negizlarini o'rganishi, o'zimizning, demak, davlatimizning madaniyati, tarixi, san'ati, boyligi, madaniy ma'naviy boyligini o'rganish uchun bemalol mana shu o'quv markazlarida ko'p ma'lumotlarni olishi mumkin bo'ladi. Bunday o'quv markazlar, demak, Dunyo axborot agentligi vakillari tomonidan aytishi bo'yicha 152 mamlakatda ham tashkil etilgan va ushbu mamlakatlarda ham o'zbek tiliga bo'lgan qiziqishni orttirish uchun mahalliy aholining farzandlarini, o'quvchi talabalarini, o'sha yerda yashayotgan kishilarning, demak, ko'proq jalb qilishga harakat qilmoqdalar. Shuningdek, qayd etish lozimki, Rossiyada, demak, Rossiya tashqi ishlar vazirligining Moskva davlat xalqaro munosabatlar institutida, shuningdek, Lomonosov nomli Moskva davlat universitetida o'zbek tilida kasbiy ta'lim yo'lga qo'yilgan. Shuningdek, Moskva davlat lingvistika universitetida o'zbek tilini biladigan siyosatshunoslik, tilshunoslik va xorijiy mintaqashunoslik bo'yicha mutaxassislar tayyorlab kelinmoqda. Xorijiy mamlakatlarda o'zbek tili va adabiyoti, madaniyati va tarixini o'rgatishga qaratilgan O'z akademiya internet platformasi tashkil etilgan va aynan 2023 yil joriy yilning 1-yanvaridan boshlab har yili O'z akademiya internet platformasi orqali, demak, onlayn tarzda hamda O'zbek Studies kafedralarida ta'lim olayotgan yoshlar o'rtasida olimpiadalar, turli viktorinalar va musobaqalar tashkil etilib boriladi. Onlayn tariqasida tashkil etilayotgan ushbu tanlovlarda kim g'olib chiqadigan bo'lsa, xush kelibsiz O'zbekistonga dasturi asosida turistik sayohat tashkil etiladi. Va ko'rib turganingizdek, o'zga mamlakat vakillari tilimizni o'rganish bilan birgalikda vatanimizga sayohat qilishi mumkin bo'ladi. 2024 yil 1-yanvarga qadar esa Rossiya, Qozog'iston, Fransiya, Turkiya, Janubiy Koreya, Hindiston va Xitoy mamlakatlarining ta'limi va ilmiy muassasalarida O'zbek Studies kafedralari faoliyati yo'lga qo'yilishi belgilangan va o'ylaymizki, agar shunday kafedralar o'z faoliyatini boshlasa, kelajakda albatta bizni vatanimizga, bizni vatanimiz rivojlanishiga, bizni vatanimizning tiliga, xalqiga qiziquvchilar soni ko'payadi.